Bugun sizlarga Velwood zavodini 8070 modelindagi спальный komplektni обзор qilib beraman. E'tibor bersangizlar, коричневый, ya'ni орех цвет, легендарный цвет. Hozir to'g'ri, oq цвет, shampan цвет lar moda bo'lgan, lekin baribir коричневый цвет ni o'zini klientlari bor. Hop, qarang, shu naqshlari quyma, искусственный мрамор dan ishlangan bo'ladi. Keyin buni o'zini shoh ham bor, qarang, chiroyli. Shkafidan ham, трюмо sidan ham bor. Keyin yana e'tibor beradigan joyi, shkaf 6 eshikli. E'tibor bersangiz, ikki eshikka aldidan chiqib ishlangan bo'ladi. Qarang, dizaynni mam четкий. Dizaynda gap bo'lishi mumkin emas. Komplektning ichida 6 eshikli shkafi, ikki dona tumbuchkasi, shuning chiroyli kravati, garantiyali matrasi va трюмо si kiradi. Yana. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariya plyus belgisini qoldirsangizlar, biz sizlarga shaxsiydan javob beramiz.